Otabek Umarov bilan sodir bo'lgan yo'l transport hodisasining ishtirokchisi voqea tafsilotlarini ma'lum qildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Otabek Umarov bilan sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi ishtirokchisi Bobur Mamadov ushbu hodisaning qanday sodir bo'lganligini so'zlab berdi. Bu haqda Ros 24 axborot sayti yozmoqda. Mazkur hodisa 13 fevral kuni Pushkin metro bekatining atrofida kechki soat 18:00-18:30larda sodir bo'lgan. Otabek Umarov mototsikli bilan kelib urilgan Epic avtomobilni Bobur Mamatov boshqargan. GAI xodimlari keldi, olib ketdi degan xabarlarning barchasi yolg'on hisoblanadi dedi Mamatov. Asosiysi, meni o'lganim ham yolg'on. Allohga ming shukr, men soppa sog'man. Ijtimoiy tarmoqlarda o'zim haqimda turli yolg'on xabarlarni eshitdim, o'qidim. Rostini aytsam, Otabek Umarovni o'zim mashinamda kasalxonaga olib borganman. U xavotir oladigan darajada og'ir jarohat olmagan edi, dedi u. Otabek Umarovning yaqinlari bergan ma'lumotga ko'ra, u hozirda Janubiy Koreyada davolanmoqda.